Salom do'stlar, sizlar bilan Tanaffus Show. Facebook haligacha ishlamayapti, lekin fuqarolarimiz bundan xafa emas. Chunki Odnoklassniki har doim biz bilan birga. Va har doimgidek qiziqarli ma'lumotlarni yig'ish uchun bizning muxbirimiz Dilshod Toshkent ko'chalariga chiqdi. Dilshod, ishlar qalay va nima yangiliklar bor? Salom do'stlar. O'zbekistonimiz, xususan Toshkentimiz juda ham go'zal. Shu sababdan turistlar ketib, hech ham arimayapti. Mana hozir biz ulardan birini ko'rib turibmiz. Keling, hozir borib, ushbu inson qayerdan kelgani va poytaxtimiz yoqayaptimi, yo'qmi, shuni bilib olamiz. Hello, where are you from? Hey, qochi, aloqa bermasang-chi. Ko'rdingmi, ana yerda taqiqlangan joyga mashina qo'yib qo'yibdi. Men shuni rasmga va videoga olib yuboraman va evaziga 9,5 ming so'm pul olaman. Aytgandek, yaqindagina shunday qonun ishlab chiqildi. Kimki qonunbuzarlikni videoga olib yuborsa, unga pul to'lanadi. Ayting-chi, Dilshod, yo'l patrul xizmat xodimlari bunga qanday qarashyapti? Keling, buni ularni o'zlaridan so'rab ko'ramiz. Shu vaziyat bo'yicha siz o'zingiz qanday fikr bildira olasiz? Avvalambor, fuqarolarga aytmoqchi bo'lgan gapim, videolarni kamroq olib kelsangiz, chunki g'aznamizda pul qolmayapti. Biz 100 million so'm to'lab oldik. Faqat bugun, faqat mana bu kishiga. Aytingchi, shuncha pulni qayerdan topdingiz? Bilasizmi, men bungacha to'ylarda videoda olib yurardim. Yaxshi, endi kuling. Kiyov siz emas, kelin siz kuling. O, yana bitta qoida buzarlik. Bunaqa kelishda men millioner bo'lib ketaman-ku. Yana qanday qiziqarli holatlarni kuzatdingiz? Hayotimda bir vaziyat bo'lib o'tdi. Okijon mana, mana bu do'stimiz ikkita chizuvni bosib o'tdi. Ketidan kuzatib keldi. Ikkita qizil chiroqga o'tdi va 3 marta tezlikni oshirdi. O'zim ko'rdim, mana videosi. Ha, yaxshi. Bo'lmasam sizdan eng kam oylik ish haqini 4 baravari. Sizdan esa 5 baravari. Nimaga? Voy, men nima qildim o'ki? Chunki siz buni tasvirga olish uchun ketidan borib barcha qoidabuzarliklarni qaytargansiz. Nimaga unda bunga 4 baravar, menga 5 baravar? Chunki siz harakat paytida qo'l telefonidan foydalanib ketgansiz. Anvar, agar har kim shu pullardan o'z ulushini olmoqchi bo'lsa, nima bo'ladi? Menimcha bu mana bunday bo'ladi. Men qoidabuzarlikni videoga oldim. Endi men buni yo'l patrul xizmatlari xodimlariga ko'rsatib, pul olaman. Unda men bilan pulni bo'lishasan, chunki men senga qo'l telefonimni berib turdim. Bo'lmasam akam, pulni siz ham men bilan bo'lishasiz, chunki telefonni mendan xarid qilgansiz. Bo'lmasam akasi, pulni men bilan bo'lishasiz. Men elektrisetda ishlayman. Agar men elektr tokini sizga ishlab chiqarib bermaganimda, siz telefoningizni quvvatlantirib, videoga ololmagan bo'lardingiz. Bo'lmasa, menga ham pul bering. Chunki men uni mashina haydashni o'rgatuvchi domlasi bo'laman. Men yaxshi o'rgatganimda, u qoidani buzmagan bo'lardi. Azizlar, bu Tanaffus Show va biz navbatdagi rukunga o'tamiz. Bizda navbatdagi rukun esa sizdan kelgan nomalar.